Toshkent xalqaro kinofestivali arafasida kinematografiya agentligi kengaytirilgan matbuot anjumanini tashkil etdi. Unda OAV vakillari va blogerlar, ishtirokchi davlatlar, bo'lib o'tadigan tadbirlar, yulduzli mehmonlar, jahon kinosi kunlari dastur haqida batafsil ma'lumot berildi. Konferensiya davomida bir qator videoroliklar namoyish etildi. Festivalning yulduz mehmonlarining tabrik so'zlari, Jahon kinosi kunlari dasturi doirasida namoyish etiladigan 14 ta davlatda suratga olingan filmlar haqidagi video, shuningdek, Toshkent xalqaro kinofestivalining 10 ta yorqin voqeasi videoroligi namoyish etildi. Ta'kidlash joizki, Toshkent xalqaro kinofestivalida dunyoning 14 mamlakatidan jahonga mashhur aktyorlar, rejissyorlar, ssenariy mualliflari va bastakorlar tashrif buyurishadi. Jumladan, kinofestivalda rus, turk, hind, polyak, belarus, isroil, fransuz, italyan, eron, misr, azarbayjon, qozoq, tojik, qirg'iz va boshqa bir qator mamlakatlar kino yulduzlari ishtirok etishadi. Ular kinofestivalning tadbirlarida, jahon kinosi kunlarida, mahorat darslarida va jahon uchrashuvlarida ishtirok etishadi va nafaqat Toshkentga, balki O'zbekistonning boshqa bir qator viloyatlariga tashrif buyurishadi. Eslatib o'tamiz, Toshkent xalqaro kinofestivalining ochilish marosimi 28 sentyabr kuni yangi tashkil topgan kinochilar uyida bo'lib o'tadi. Assalomu alaykum. Ustozlar, qadrdonlar, hamkasblar, hamda aziz yoshlar. Kinofestival voqeligini sizlarga tanishtirib o'tamiz. 28 sentyabrdan boshlab 3 oktyabrgacha bo'lib o'tadigan xalqaro ipak yo'li durdonalarida nomlangan Toshkent kinofestivalini ochilishi boshlanyapti va bugun bu yerda juda ham dunyoning juda ham ko'p joylaridan mehmonlarimiz kelishgan. Jumladan 14 ta davlatdan aynan o'zlarining ijodlari bilan kelgan haqiqiy kino ijodkorlar tashrif buyurishgan. Undan tashqari mehmon tariqasida 50 ga yaqin mehmonlar 50 ga yaqin davlatlardan tashrif buyurishgan.